xabar keldi telefonimga. Sizda qoldi kam miqdor mablag'. Hayrat bilan alamda deyman, buncha ham tez tugadi ablah. Sentlarni sentga qo'shaman, ishlataman o'ylanib uni, mablag' bilan hisoblashaman hisobsizday xudoning kuni. Yugurar qo'lim yana hisob bilmoqlik uchun, ammo nega qiziqmas o'lim, qachon ekan hisob bermoq kun. Falsafalar chiqar hisobdan, ajal kelmas mablag' olgani, qani edi umrlarga ham xabar kelsa qancha qolgani. Balki shunda bilardim fursat qiymatini, uning qadrini, tiriklikda yurgan omonat, do'st dardini, onam sabrini. To'lov uchun shoshilaman jim, hisob yonsa borimni beray, ammo Alloh, behuda umrim hisobini qanday to'ldiray?